Hoji aka, bo'g'ozladi boru. O'tovdorlardan olib kelganman. Laykni bos, kommentariyani yorib turing siz. Yana olib kelaveraman. Xudo xolasa narxlarni bomba qilib chiqarib beraman. Aloqa chiqinishi bitta, hoji aka. Bugun tirs-tirs sotasiz. Yengil, Dangal. dangal. E, bo baraka, Boshlab boshladik chiqadi, ha. xudo xolasa, boshladik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva olami kanalimiz ashaddiy va hurmatli obunachilari, Xudo xolasa Namangan viloyati, Namangan tumani o'sha arzonchilar va o'ptumchilar qishlog'i Tepaqo'rg'onga yetib keldik. Xudo xolasa 2025-yil 12 dekabr hafta kuniga juma, ulug' ayyom. Juma ayyomi hammamizga xayrli bo'lsin deya biz videolarimizni boshlab oldik. Mana qarang. Taglari ham naqib qopti. Xudo xolasa O'tkirbek do'stimizni qo'y fermalariga yetib keldik. A O'tkirbek, Assalomu alaykum, obunachilar, kelib oldingizmi? charchamasdan. Qo'ylar olib kelyapsiz. Olib kelib oldi, xudo xolasa. O'ta legendalaridan. Legendarlardan kelgan. Oldi 1-2 kunda tug'adi. Oldi 1-2 kunda. Ko'rsating. Ana, oldi Qarang. ko'zga yuribdi ichida. Hammasini tagi bilinib qolibdi. Jonivorlar o'ta hurkak ekan a. Ha, mana monosini ko'rsating, mana ularni. Oh, jonivor tagini qarang. 2-3 kunda boshlaydi. 2-3 kunda tug'ishda boshlaydi, Xudo xolasa mana obunachilar. Son nechta? 28 ta sog'liq, bitta qo'chqorimiz bor ichida. Bir dona zotga qo'chqorimiz bor. Mana obunachilar, zotga bir dona toza arashana qo'chqorimiz ham. Toza Mana shu arashan qo'chqor Qonli. hozir ham ichida yuribdi. Ha. Bu qarang jonivorlarni, Hamma mashalloh. turidan bor, xudo xolasa. Hamma turidan bor. Hamma turidan bor. Yosh oyliklari qanaqa bulardi? Yoshlar udor joyida. O'ta zo'rmi? 4 ta, 6 ta, 8 ta oxiri. Tishi maydalagani yo'q 4 ta, ichida. 6 ta, 8 ta. Ha, Hammasiniki yo'q ichida. but-butuni hammasiniki. Hammasi xudo xolasa butun shular. Xudo xolasa akalar, qiziqqanlarga qo'ylarimiz Namangan viloyati o'sha Tepaqo'rg'onda turibdi. Son nechta dedik? Soni 28 ta qo'chqori bilan 29 ta. Soni 28 ta, bo'g'ozi bir dona qo'chqori. Bir dona qo'chqori bor. Bo'ylarini nechiga beramiz? 80 plyus. 80 plyusga olaverasizlar mana. Yoshlari ham o'ta tobida ekan a. Yoshlari ko'pi 4 tadan 6 taga o'tyapti degan To'rttadan variantlar bular. oltitaga o'tyapti Ha, degan. 4 tadan 8 taligi ham kamroq. Asosan 6 ta maksimalni. 6 ta asosan. 6 taga olishaveradi. Bo'yi 80 plyus. Mashalloh, akalar-mu. Qo'ylar Jonivorlar hammasi tagini qarang, voy. Yem yeb turgan jonivorlar. Xudo Hammasi xohlasa- yem deb Ha, turgan. bolani ham yaxshi beradi. Xohlasa badani ham semiz ekan ancha. Badanlari to'lib yotib jonivorlar. Ular narxini qancha qilib berasiz, O'tkirbek? Narxinimi? Dangal yo'lida qil aytingchi. Birchaga bo'lsa 7,5 milliondan hammasini beraveramiz. Kami bormi? Ha, kelishtirib beramiz, qo'ylar yaxshi. Qancha qilib berasiz? Yo'lida qaytingchi. 100 mingdan o'tdimi mana? 7 million 400 mingdan bo'lyapti ha shunda. Ha, 7 million 400 mingdan. Qo'chqorini o'zini so'rasa qancha dastavka qilib berasiz? Qo'chqori 15 million so'm, ozmoz kami bor qo'chqor. 15 million. Telefon qilsa xayri bor. Zotga u ham. Zotga. Tishi 6 ta. Tishi 6 ta. 4 ta, 4 tadan 6 taga chiqaryapti degan 6 taga o'tkazyapti turgan variantidan. Obunachilar, qo'chqor ham olma yirik narsa ekan. Bittadan tirs laykni bosib, kanalimizga yangilar obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Komment portlatib. Voy, dangal endi O'tkirbek narxini yo'lda qilib beraman, 7 millionni pastida qo'yib berasiz. Dangal gapiringchi. Sotuvchini ham o'ylanglar aka. Dastavkasini ham bor, dastavkasi. Dastavkasi Toshkentgacha besplатно ketaveradi. Onlayn savdo bor. Bor. Xudo xolasa telefon qilishadi. Yo'lida qilayting narxini. Yo'lida qilamiz, qo'yiladi, ko'rsataman, qo'yiladi. Mana oldi tug'ilib turibdi qo'ylarni, sorlar. Qo'ylar zo'r, O'tkirbek, gap so'z yo'q qo'ylarga. 90 bo'yi. Qarang. Bu qo'ylar qarang, badallari ham semiz. Xotirjam eng pasti Pulg'a kelaveradi 80 plyus chiqarar ekan eng pasti. Balandda 90lari ham bor ekan obunachilar. 90 ga yaqin 90 atrofida. Hammasi dumbali, xudo xolasa, razni Qismlarini dumba. qarang. Hamma yo'g'i kelishgan mana. Terib oladigan bo'lsa, Qarang. qo'ylar ichida udorlari ko'p. Tanlab olishga plyusi bor. Kalla olish minus minusi bor. O'zingiz chiqarib bersangiz minusi bor. Xudo xolasa akalar ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar mana. Ash qo'chqorni ham bir ushlab ko'rsatib o'tib ketaylik. Qo'chqor ham udor. Voh, mashalloh. Yuzini qarang, yuzini jonivordi. Tishini ham bir ko'raylikchi. Eplab olmayapti-yu. Endi 6 taga o'tkazyapti ekan. Endi o'tyapti ekan. Endi o'tyapti ekan. Ammo dumbarasini hamma yo'g'i cho'tki ekan. Inshaalloh. Mana qo'chqorni qancha qilib beramiz dedingiz, O'tkirbek? Qo'chqor telefon qilishadi, 15 million so'm kami bor. Kami bor. Kelishtirib beramiz. Telefon qilsa, xayri qilib, chiroyli qilib, dastavkasi bесплатный yetib boradi kelishilgan narx ichida. Mana qarang, qo'ylar. Yuzlari ham tekis, hashak qo'ylar emas ekan. Hammasi uzoq cho'tki qo'ylar. Qirg'izistonniki qo'ylar ham. Qirg'izistonniki ham bor, Neslisi ham bor. Qo'ylarni o'zimiz bo'g'oz qilgan, qisirligida kelgan qo'ylar. Qisirligida kelgan. Yemda turgan, Yemini qo'chqor yeb qo'shib turgan. qo'yganmiz, mana bo'g'oz qilib endi sotishni boshladik. Xudo xolasa, obunachilar, mana tagi ham bilinayotib jonivorlardi mana. Mana birovlar bittasini ko'rsatib o'taylik. Oh, mashalloh. Qo'ydi qarang, badani ham semiz ekan jonivorni. Cho'tki orqalari ham. Hamma yo'g'i kelishgan ekan, o qarang. Tishini ko'rsating buni. Mana. Oh, To'rtta. mashalloh. To'rt tish. Yuzlari ham Hammasi tekis ekan, cho'tki obunachilar qo'ylar. mana. Bo'ldi va narxini ayting, bo'ldi kim? Bo'ldi, mayda juda qilmaymizmi? Mayda judasi yo'q. Onaga 100 mingdan emas, 200 ming so'mdan o'tib beraman. 7 million 200 dan bo'ladi. 7 million 200 mingdan emas, 7 millionni pastida qo'yib bering siz. Yo, unda jarg'a surib berasiz. O'shanda arzon bo'ladi ekan. 7 millionni pastida qo'yib 7 beraman. million 200 dan ketdi hammasi bir savdoga. Va Dastavkasi 7 ham millionni ichida mana. pastida O'tkirbek, 7 million pastida qo'yib beravering siz. O'shanda zo'r bo'ladi. Bo'ldi, mayda juda tushunda telefon qilishadi, jo'nating deyishadi, jo'nataman. 7 million so'mdan hammasi ketdi. Bir joyga. Bir joyga. Bobur aka, voy obunachilar, mana qo'ylar ham ketib qoldi. O'tkirbek telefon qilsa 7 milliondan xayrini ham qilib berasiz. O'ptim olaman desa xayri ham bor. Chiroyli qilib a, Bobur aka, voy bittadan tirs laykni bosib, xudo xolasa kommentga iliq fikrlar bildirib turasizlar, biz boshlaymiz mana. Qo'ylarni tagi ham naq variantida mana obunachilar. Buni qarang. Jonivorlar o'ta gigantidan so'ragan obunachilarimiz uchun yoshlari ham o'ta yosh, tug'ishlar ham tobida qiynalmaydi. Mana qo'chqorni qarang. O'ta chiroyli jonivor. Buni qarang. Telefon qilasizlar 7 million so'mdan xayrini ham qilib berishadi, chiroyli qilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Soni 29 bosh qo'chqorim ular, 28 ta naq bo'g'ozi. Mana obunachilar, telefon qilasizlar 7 million so'mdan chiroyli qilib xayrini ham qilib berishadi. Xudo xolasa telefon qilgan odamda ishi bitadi. Telefon Bitta qilsa olaman bo'ldi. degan ham, ikkita olaman degan ham telefon qilish olsin, xudo Bitta xolasa. ikkitani ham dastavka qilib Ha, shu beraveradi. paytgacha bizdan birorta odam norozi bo'lali qilmagan. Xudo xolasa mana obunachilar bemalol telefon qilib shoshilaverasizlar. Qo'ylar ham bachkana narsa emas, badani ham og'riq suruq qo'ylardan emas mana. Badani ham o'ta semiz, tug'ishga ham o'ta tobida. Telefon qilib aloqaga chiqinglar, hammani bir joyga olganga chiroyli qilib xayrini qilib beradi. Qilib beraman. Chiroyli qilib xayri bilan bo'ladi. Xudo xolasa bugunga Plus minus emimiz qo'ldi o'sha. Bitta bomba qilib qo'ya qalay. Ha. 7 million so'm berishadi, bitta mana nechta bo'lsa 7 milliondan mana. Bobur aka, voy. Mahaytiga bittadan tirs laykni bosib qo'yasizlar. Obunachilar, bitta olasizmi, hammani olasizmi? Bitta narxda 7 million so'mdan chiroyli qilib xayrini qilib berishadi. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bugunga shular, a? Bugunga shular 3-4 ta olishsa ham deb Ha. turibman. Laykni bos, kommentariyaga otangga rahmat deb yozib qo'ygan bo'lsa bo'ldi. 7 milliondan 3-4 taga ham o'tib beraman. 3-4 taga ham o'tib berasiz. O'tib beraman. Mana obunachilar bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 7 million so'mdan tanlab olish bo'lib ketdi. Qo'chqorni 15 milliondan chiroyli qilib xayrini qilib berasiz. Ayran chiroyli qilib beraman. Mana obunachilar bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, shoshilinglar. Bugunga shular, xudo xolasa biz videolarimizni tugatdik.